Qarang, fayzimizni bersin, a. G'oyalar qayerdan keladi kallalaringga sizlarni? A, kallalaringga sizlarni. Yaxshi qiz, bo'shmisiz? Bo'shman. Peshonasi katta ekan, qovun yegik. Joyingiz bormi? E, ha, fermerman. Qishloqda 10 gektar yerim bor. Shu kunlarda rais buvamni kayfiyati sollo. O'ldi, o'ldi. Buyini Amerikan maxisi bilan jag'ingga solaylik. Topa olmadik. Rozini. Uni aytib qo'y, 2006lar. Sumalak qilishasanlar ekan, shu qatorda meni teraklarimni kesishadigan bo'lsang, pilampayadan sakrab uraman.